diqqatingni jamla. Butun tanangdagi barcha hissiyotlar mana shu barmoqlaring uchiga ko'chsin. Nechta nuqtani his qilyapsan? 3ta. O'ng tomon, tepa va o'rtada 2ta nuqta. Chap taraf pastda 1ta nuqta. Demak, birinchi harf nima ekan? Na harfi. Yaxshi, endi o'qishni boshla. Nihoyat qizning ko'zlaridan dokani yechib olishdi. Uning atrofini butun qonu qarindoshlar o'rab olishgan edi. Faqat bu davrada bir inson yetishmas edi. Hamma hayrat. Uf, shu yerda ekansan-u. Tinchlikmi? Ha, yur, seni direktor chaqiryaptilar. Dars o'tayapman-ku. Darsini keyin o'tasan, bu tezroq zarurli ishlari bor ekan. Tugatib olay. Bo'lsang-chi, bemalol o'tirishini. Senga ketdik deyapman. Nima, o't ketibdimi? Ha, o't ketdi, bo'l tez. Bo'pti, Akmal. Hikoyani o'zing davom ettirib tur, xo'pmi? Yo'q, ustoz. Men sizsiz davom ettirmayman. Ha, mayli bo'lmasam, uy vazifangni bajarib tur, xo'p? Xo'p. Men hozir 5 daqiqada kelaman. Paytimda sizdagi aqllilarni bahridan kechib yuborishim mumkin. Tushundingmi? Men ham istagan paytimda sizdagi buyruq bozorni bahridan o'tishim mumkin. Nima bu? Bu bo'shash haqida arizam. Umid, to'xta Umid. Men seni ishdan bo'shatishni olmaganman, tushundingmi? Nimaga unda aynan men, nimaga? Men seni noyob qobiliyating uchun ishga olganman. Uni ustiga uni oldiga har kimni ham yubora olmayman, tushundingmi? Bilasanmi, Botir Sobirovich kim ekanligini? Shaharning eng zo'r, eng oldi tadbirkorlardan. Tushundingmi? Kim bo'lsa ham, qanaqa tadbirkor bo'lsa ham olib kelsin shu yerga. Men unga qulamasman, uyga bor dars o'tadigan. Kelsin shu yerga. Kallang bormi, nimalar deyapsan? Hoy Umid. Hoy Umid. Yo, o'zingni qo'lga ol Umid. Ey. Ey. Ol. Rahmat. O'g'lim. Hoy. Ishxonangda. Ishlaring yaxshimi? Ha, yomon emas. Oyligini qachon olasan? Bilmadim, shu hafta berib qolish kerak. Tinchlikmi, hoy? Ha, tinchlik. Senini kontrakt vaqti kelib qopti. Ertaga oxirgi kunimish. Vaqtida to'lamasa, o'qishdan haydalarmish. Oya, yaxshisi ishga joylasha qolay. O'rtog'im tikuv sexida ish bor ekan. Ozmas foydam tegarmidi? Jinni bo'lib qolganmisan? O'qishingchi? Pul bo'lganda o'qirman. Pul bo'lsa topiladi. O'z oxirgi yili bo'lsa o'qishingni. Endi do'konam ham bo'ldi qil. Shu, qanaqa qilib bo'lmasin, bu yil o'qishingni bitirasan. Xo'p, qani, ovqatdan olinglar. Ha, janob direktor. Ha, bu aytgan odamimiz kelmadi ham. Ha, ertalabdan beri kutamiz. Yo'llariga ko'zlarimizni nigoron qilib. Shunaqami? Ha, mayli, mayli. Kema suvga kemasa, suvni olib boramiz kemani oldiga. Tavba. Kemasmish. Tinchlikmi, xo'jayin?
Qana qadir bitti o'qituvchi meni uyimga kelmasmish. Qana borib ko'raylikchi, kim ekan o'sha o'qituvchi? Yur. Botir aka, o'zingiz yomon bola emas, lekin biroz qaysarroq, lekin juda ham yaxshi mutaxassis. Assalomu alaykum. Ye, qayerda yuribsan? Mehmonga bo'lgan hurmating shumi? Umid, men senga kecha Botir aka uyiga albatta borgin demaganmidim? Nima qilasan o'zlarini? Demak, isming Umid, shunaqami? Ha. O'tirchi. Xullas, uka, gap bunday. Bu yerdagi ishingni yig'ishtirasan. Bu yoqqa meni uyimda ishlaysan. Ana shunaqa qilasan. Ha. Shuncha gapni gapirgan Qahhor akamiz, meni ham o'zimga yarasha qaysar o'jarligimni ham aytgandirlar? Aytdim-ku. Xo'sh. Nima xohlaysan? Botir aka, agar qizingizni rostdan ham savodli bo'lishini xohlasangiz, bu yerga o'zini olib keling. Men bu yerdan bir qadam ham jilmayman. Bo'pti, men roziman. Ye, ana. Faqat shartlarim bor. Birinchidan, meni ishlash uslubimga hech kim aralashmaydi. Ikkinchidan, ish vaqtimni o'zim belgilayman. Uchinchisi esa, bu yerda oladigan ish haqimni 2 hissa to'laysiz. Va birinchi oyligimni oldindan to'laysiz. Xo'p. Men roziman. Unda kelishdik. Nimagadir shu bolaga ishongim kelyapti. Yaxshi bola, yaxshi bola, juda ham yaxshi bola. Mayli, yaxshi. Roziman. Oyi, adam keldilar. Assalomu alaykum. Yur. Yo'qol. Xo'p, faqat asabiylashmagin, shahzoda. Bu nima qilding? Ertalabdan beri hech nima yegani yo'q. Men senga yemayman dedim. Ket xonamdan. Hech bo'lmasa choy ichgin, hech nima yegani yo'q. Ket. Choy ham ichmayman. Ovqat ham yemayman. Men senga ketyapman. Shu yerda tur. Gapimga tushunmayapsanmi? Yo'qol. Xo'p, mana. Qizim. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Sizni kim chaqirdi? Keting. Hech kim bilan gaplashgim kelmayapti. Keting deyapman. Qizim. Seni men sizga keting deyapman. Hech kim kerak emas menga. Qizim, seni oldinga yangi o'qituvchi. Hech qanaqa o'qituvchi kerak emas. Keragi yo'q. Hech kimning keragi yo'q. Keting. Keragi yo'q. Ey, otaga ham shunaqa baqiradim, ha? Qizim, jon qizim, o'zingni bosib ol. Chiqib ketinglar. Yur bu yoqqa. Umid. Mana o'zing ko'rding. Qizimni ko'zlari 16 yoshligida ko'rmay qolgan. O'zing tushunasan. Bu juda yomon og'ir. Ayniqsa men uchun ham. Shuning uchun ham
اونو سوادلی قلمخچی من فقط ایلم گینه اونو بو ظلمتتن آلب چکیب گیچی ممکن شنین چون همین سینی چکردم سین دن ایلتماز اونو دلن آردم خب نمه کری بوسه انا شخصاده گی قری دیگن گزل یاردم بیرده بار خب سلام، من اسمم گوزل تنش کنندن خوصند من مرحمت کری اسم نمیده؟ اسم شخزاده عموما خانستن چکمیده من اوچ یلدر که خطو کچه گیم چکمیگم یوغه آلدگی ایسه مندن باشقه ایچ کم نکردمیده خطو گو خروپانیم شنقه دین، براز قیم بولار کنده منگه براز مز، انچه سزگه قیم بولده سگه صبر تلیمان مرحمت کریم مایله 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 خوب خوب کیم؟ بومیم من ممکن ما؟ یه نسیم ما؟ کتمدیم بیز بید؟ میسینگی که دیدم یقال بوندن بیاغیگی خرکنو شویرده بوله من سینگی درس آده من نما نما قلیب سن دیر رزن آچمه نیگی آخر تازه خواه انسانه کیفیتنه گترده دو اینگی بارف تازه خوادن تویب نفس آلوب کیفیتینه گتر یقال بیردن خلینی بیر نگه اوکش نور گتماخ چی من قانه بیر قولینه بو نمخ گنی جدجان نمخ گنی بو جدجان یاردم بیرینه اونگه تیگه جالی کلی افتن خرم یاردم بیرینه آیا بلاخ یار مرد یار وای شخصانه یخشو بزن بیشت مقماده ما گتت ما ها گتت وای حالا الده دیم چش آوازین چکر ما پردنیاب خب نمه گب گم شد دیش دیم من ابو ابلخ شخصانه که تیگه جالی خود سین خالم یعنی قدم یه تگه جایده خلالگیم بخال دیمان سین خالم مقصد ایشو بدی فلاس منگه خلنگ ده دستا من بلنده یخشو بلن من بلنده خمس خودم با جم فلاس او باله بر دیگنده سین اروخ ایماغین بلن یخدوی بارشم نه بلسم خوش ایچی نمه کلدین قزم که ایت نمه کلدین قز یزگی قولم نو چنیم تک کزگینم یوک کز آجی زربنن برنچ مرد اشتمه یپ من خواب یخشه یخشه منگی قره من هیچ کمگه اکینچی مراتبه امکانیت برمگم من سینگه شو امکانیتنی برمان دادستی گم بگنگی یتاده اندی جونه مینه خالیش وقتم توگه گنه یوک مین سینگه اینگه کت دادم بگنگی یترلی اکینچ شرط مینش وقتم نوزم برگلی من دادستی او یه نشه از آدانه خلاسی که چکلی دیبتی من خویه بیر دادستی آخر آرالشمه آیه گذر چیم بو بومین من سین خالی هم ترگ مستن نمه بر مش بلان اولب قولار مدم آشما پردنده خالی میندن گورسن یقلشما مینگه
Qo'lingni ber. Nima? Yana kalta yegin kelyaptimi? Men undan qo'rqayotganim yo'q. Unda nimadan qo'rqayapsan? Buni hali keyin bilasan. Demak, bu ar harfi bo'lib, bitta nuqtadan iborat bo'ladi. Nechta nuqtadan iborat bo'lar ekan? 10 ta nuqtadan. Yo'q. Bitta nuqtadan iborat bo'ladi. Mana bu esa B harfi. U esa 2 ta nuqtadan iborat. Nechta nuqtadan iborat ekan? Menga desa 1000 ta nuqtadan iborat bo'lmaydimi? Yo'q, 1000 ta bo'lmaydi. 2 ta nuqtadan iborat. Sendan o'lib qutulamanmi? Yomonga o'lim yo'q. Qo'yib yubor qolaman. Chiq ket, yo'qol. Xo'sh, demak, Brayl alifbosi 6 nuqtadan iborat bo'lib, har bir nuqta o'zini pozitsiyasiga ega. Yo'q, baqirishni foydasi yo'q. Dadasi, ana, u yonidagi joyni qilyapti. Men ketdim. O'tir joyingga. Dadasi. O'tir. Oxiriga yetkazishim kerak, baqirma. Eshitishni xohlamayman. O'chir. Nega tushunmaysan? Men baribir ketmayman. Nahotki qizingizga rahmingiz kelmaydi. Qanaqa bag'ri tosh otasiz, ha? Unga rahmim kelganidan shu ishlarni qilyapman. Zora uni hayotga qaytarib, aybimni yuva olsam. Nuqtalarni joylashuvga qarab, bir-biridan farq. Siz o'z nuqtalarga ega bo'lib, vazifa keyingi harfi bilan C harfi bo'lib, nuqtalarni joylashuvga qarab. Keyingi harfi bilan C harfi bo'lib, nuqtalarni joylashuvga qarab. Keyingi harfi bilan C harfi bo'lib, nuqtalarni joylashuvga qarab. Keyingi harfi bilan C harfi bo'lib, nuqtalarni joylashuvga qarab. Meni shu paytgacha hech kim yig'latmagandi. Meni boshqa sensirama, tushundingmi? Men ketdim. Iltimos. Boshqa kema. Ha, Umid, ishingni tugatdingmi? Haliki. Ha, bugun yetarli. Men bora qolay. Ertaga kelmaysanmi? Yo'q, nega unday deyapsiz? Kelaman. Rostdanmi? Ha. Axir kasbim-ku. Ha, bugun sen uchun og'ir kun bo'ldi. Jamshid. Uzr, bratan. Hech qisi yo'q. Nima? Kammi? Yo'q, hammasi joyda. Jamshid kuzatib qo'ysinmi? Rahmat, hozircha shunisi ham yetarli. O'zim keta qolaman. Qani? Oyi, senga ishla saqmadimi qizim? Oyi, qiynalib ketdim. Qo'llaringni nima qildi? Bo'sha yaramas ishmi? Voy, bo'ri jonim ey. Hayvon. Ertaga kelsin. Urib qo'lni sindiraman o'zim. U yana keladimi? Yo'q. Hech kimni qo'ymayman oldin. Kelmas. Hech qachon qo'ymayman yo'limga. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Hayvon. Nima degan qo'lni sindirsin? Bo'ldi qizim.
Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara, ko'zlariga nima qilgan? Ko'karganmi? Demakki, o'tir. Qorning ham ochib ketgandir. O'tir. Mana oyi kontrakt puli. Oyi. Akam, ko'zlarini qarang. Qani? Voy bu, bitta ko'ring. Oyi, oyi, eshik urib oldim. Xavotirlanmang. Hammasi joyida. Eshikni ham qo'li sinsin o'lgura. Oyi, sizlar bemalol ovqatlanaveringlar. Meni qornim to'q. Juda ham charchaganman. Ozgina kirib dam olay. Mayli, bolam, mayli. Bo'pti. Mayli, bolam, bemalol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi, Umid? Ha, keldim. Yaxshi. Seni menga bu qat'iyatliging yoqyapti. Bo'shashma, tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Qalaysan? Hollaring yaxshimi? Assalomu alaykum. Kim bu? Qizimni yangi o'qituvchisi. Ko'rlani o'qitadigan domlami? Yig'ishtir bunaqa gapingni. Umid, kiraver. Yaxshi. Menga aytganingda topib berardim o'qituvchini zo'rini. Ha, shu paytgacha sen mendan senga nima kerak deb so'raganmiding? Bo'pti, yur. Yangi o'qituvchi kelib, ana u ishni hal qilib qo'ydim. Faqat moliyaviy ishni hal qilib bersang bo'lgani. Xo'p. Yaxshi. Ishxonada gaplashamiz, ketdik. Yur. Shu yerda gaplashsak bo'lmaydi. Ko'rlari o'qituvchisi ekan. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Salom go'zal. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Umid aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Shahzoda xonasidami? Ha, xonasida. Siz chiqavering. Xo'p. Go'zal? Bu men. Bu yana senmi? Xayrli tong. Sen bilan tongim xayrli o'tmaydi. Go'zal! Go'zal! Labbay. Oyim qanilar? Pastalar. Mana buni ko'rdilarmi? Ko'rdilar. Bo'lishi mumkin emas. Go'zal, shu gap rostmi? Ha. Oyim indamadilarmi? Senga gapiryapman. Go'zal! Go'zal dedim. Nega indamayapsan? Ha, shunaqa. Seni boshqa najotkoring qolmadi. Sotqin. Nech pulga sotib olding? Har qalay bularni hammasi arzonga tushmadi. Derazalarni ochma. Menga qara. Agar meni o'qishimni xohlasang, bir nechta shartimga ko'nishingga to'g'ri keladi. Xo'sh. Qanaqa ekan shartlaring? Birinchisi, faqat men aytgan vaqtdagina kelib dars o'tasan. Albatta kayfiyatimga qarab. Ikkinchi shartim, derazalarni hech qachon ochmaysan. Keyingisichi? Uchinchi shartim, qo'limni ushlamaysan. Mana shunisiga men qarshiman. Qanaqa qilib qo'lingni ushlamasdan dars o'taman senga? Iye. Darsni boshlasak ham bo'ladi. Unda keting. Senga sizda yarashar ekan. Payqamay qopman. Demak, darsni boshlasak ham bo'ladi.
Braille alifbosi 6 ta nuqtadan iborat bo'lib, mana shu 6 ta nuqta 33 ta harfni ifodalab beradi. Nuqtalar joylashuviga qarab harflarni farqlab beradi. Misol uchun A harfi bitta nuqtadan iborat bo'lib, to'r burchakning chap tomon tepa qismida joylashadi. B harfida esa 2 ta nuqta bo'lib, to'r burchakning chap tomon tepa va o'rta qismida joylashgan bo'ladi. S harfiga kelganingda esa men quloqlarimni berkitib oldim. Qoyil lekin. Xotirang bunchalik yaxshiligini bilmagan ekanman. Kechagi darslarim hammasi osmonga uchdi deb o'ylovdim. Eshitibsan-da? Ko'z ojizlarning xotirasi boshqa odamlarga nisbatan ancha rivojlangan bo'ladi. Demak, darsni boshlasak ham bo'lar ekan. Qani qo'lingni berchi. Kechagi qilgan qo'polligim uchun uzr. Men seni hech qachon kechirmayman. Tinchlikmi? Keting iltimos. Nima bo'ldi? Keting dedim. Saring yaxshi umid. Ha, bo'ladi. Yomon emas. Ha, bola qalay? Anvar, Javohir, yaxshi yurishdimi? Ha, yaxshi. Hamma bolalar seni so'raydi. Ayniqsa Akmal. Akmal bilan qandaydir bir hikoya boshlagan ekansizlar. Qachon sen kelsang, keyin o'qiyman deydi. Menga qolsa-yu, bugun ham borgan bo'lardim. Men ham ularni juda ham sog'indim. Qo'y. Tinchur do'stim. Sen ular bilan o'ynashma. O'zingdan gapir. Ishlaring qalay ketyapti? Xo'sh, qizning savodi chiqib qoldimi? Men o'ylagandan ancha aqlliroq, bilimli qiz. Lekin fe'li? Zaharmi? Ilon deyaver, ilon. Ko'zlaringni shaxlo bo'lib qolganiga qaraganda, senga rosa qiyin bo'lyapti-a? Kesatmay. Ey, tag'in bir-birlaringga qattiq ko'nikib qolib, keyin ajrasha olmay yurmanglar. Nima qildi? Ana xolos. Hal ish pishdi degin. Qanaqa ish? Ey bola. Do'stim, ko'rpanga qarab oyoq uzat. Birinchidan, sen uni tengi emassan. Ikkinchidan, u ham seni tengi emas. Ko'rpanga qarab oyoq uzat, xo'pmi? Men senga uni sevib qoldim demayapman-ku. Shunchaki chiroyli qiz ekan. Shu. Voy ahmoqi. Hali uni makruh hiylalariga uchib o'tiribman degin. Ey bore. To'xta. Qayoqqa ketyapsan? Assalomu alaykum, Umid aka. Va alaykum assalom. Qalaysan, Siroch? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Umid aka, yaxshimisiz? Go'zal, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Shahzoda xonasidami? Ha, xonasida, kiraverin. Bor. Oy.
Shahzoda. Bu menman, mumkinmi? Nima, berki macha o'ynaymizmi endi? Dastur shuni xohlamayman. Qani, berga chiqchi. Qo'limni qo'yman. Qayoqqa tortyapsan? Bilasanmi? Bugun sen bilan bir sayr qilamiz. Xo'p. Seni atrof bilan tanishtiraman. Hech qayerga bormayman. Yur, yura. Qo'yvar deyapman senga. Qo'rqma. Qo'yvar. Zinadan ehtiyot bo'lib tushamiz. Olasin chiqdi. Birinchi qavatga tushdik. Ro'parangda oying yonida go'zal va siroji bor. Shahzoda bilan sayr qilib kelmoqchimiz. Biz ketdik ko'chaga. Ko'chaga? Yur, yur. To'xta. Oya! Oya! Mana hovliga ham chiqdik. Hovli juda katta. O'rtasida basseyn bor, ichi to'la suv. Bu yerda gullar ekilgan. Archalarining barglari ham yashil. Bu yerda esa barglari sarg'aygan xurmo daraxti bor. Endi esa ko'chaga chiqamiz. Ana. Ko'chaga ham chiqdik. Ko'chada toza havo. Bugun sen bilan bir sayr qilamiz. Qani ketdik. Mana, katta yo'lni bo'yidamiz. Mashinalar u yoqdan bu yoqqa o'tyapti. Hamma qayoqqadir shoshyapti. Qani, yur bu yerga. Ana, ro'paradan bir ayol kelyapti. Yonida esa qizaloq. Juda ham chiroyli qiz ekan. Bo'yniga shart boylab oldi. Bu yerda esa bino tepasida ustalar tun kun tinim bilmay ishlashyapti. Daraxtlar esa sarg'ayib, asta-sekin barg to'kyapti. Ha. Mana bu yerga kelganda sayrni o'zing davom ettirasan. Bo'pti, xayr. Nima? Hazalashmang. Qayerdasiz? Qanisiz? Qo'rqaman. Qanisiz. O'zing. Qo'rqma menman. Nega tashlab ketdingiz? Bilasiz-ku, birozib ketayligida. Bo'ldi, bo'ldi. Hazillashdim-ku. Qani ketdik. Dadasi. Ha. Uni o'zingiz bir yo'lga qiling. Qaytib uyimizga kelmasin. Go'xar. Nima deysiz? Qizingni oxirgi marta qachon ko'chaga chiqqanini eslay olasanmi? 3 yil bo'ldi, dada. Ana, 3 yil bo'pti. Esladim. Xursand bo'lsang-chi. Umid kelib ko'chaga chiqdi. Hammasi sekin-sekin iziga tushib ketadi. Dadasi. Hmm. Iziga tushguncha qizim bechora adoyi tomon bo'ladi. O'qituvchi bo'lgandan keyin uradi, so'kadi, shunaqa qilib tarbiyani oladi. Yo, siz berahimsiz. Qizingizning ahvolini bir ko'rsangiz edi. Didiyani yig'ishtir, joydan qo'y. Mana Jamshid.
Umid kelsa xonamga chiqargin. Gap bor. Xo'p. Qahor aytgancha kuchli, iqtidorli mutaxassis ekansan, qoyil, qoyil. Rahmat, rahmat. Qoyilman. Mana. Bu nimaga? Uka, ol, ol, bu chin yurakdan. A bu yerda juda ko'p-ku. Uka, bu xizmat haqqing, olaver. Botir aka. Ha. Agar qarshi bo'lmasangiz, shu pulni o'rniga boshqa narsa so'rasam. Mayli. Bugungi mashg'ulotlarni qizingiz bilan tabiat qo'ynida o'tkazsam degandim. Shahzodaga bu yaxshi ta'sir qilyapti. Mayli. Jamshid aytgan joyingga kuzatib qo'yadi. Men buni ol. Salom, yaxshimisiz? Salom. Salom. Men Ha. Aytgan topshiriqlaringizni qilib qo'ydim. Ko'rsatingmi? Mayli. Mana. Mana. Hozir. Mana. Yaxshi. Qolganini ko'chada ko'rsatasan. Tabiat qo'ynida olib boramiz darsini. Tabiat qo'ynida? Men siz bilan hech qayerga bormayman. Qo'rqma, bu safar tashlab ketmayman. Sizga ishonmayman. Mana shu sening eng katta xatoying. Bu hayotda ishonsa bo'ladigan odamlar ham bor. O'sha sizmi? Balki men durman. Ko'rdingizmi? Siz o'zingizga ham ishonmaysiz. Nima, sen o'zingga ishonasanmi? Men o'zimga ishonaman. Unda yur men bilan. Yur. Go'zallikni barchasi shu yerda. Nima? Men ustimdan kulyapsizmi? Baribir hech narsani ko'rmayman-ku. Hey. Men senga o'zim ko'rsataman. Qani yur. Shoshmang. Sharsharani ovozini eshityapman. Mana-mana shu. Seni birinchi tuyg'ing bo'ladi. Ya'ni eshitish tuyg'usi. Qani ketdik, yur. Ehtiyot bo'l, sinar. Mana buni ol. Ma. Nima bu? Kidlab ko'r. Yong'oq bargini hidimi? Bu seni ikkinchi tuyg'uing. Hid bilishmi? Ha. Uchinchi tuyg'u nima? Uchinchisimi? Qani o'tirchi. O'tir. Qo'rqma. Bu nima qilganingiz? Esingizga aytaman?
Sovuq. Etlarim junjikib ketdi. Ana ko'rding? Bu seni 3-chi tuyg'u. Agar shu tuyg'u bo'lmaganda, sen sovuqni sezmasdin. Meni shasharan oldiga olib boring. Yo'q. Bo'la. Ehtiyot bo'l. Yaxshi. O'tir. O'tir va. Suv ichasanmi? Suvni ichsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Shirinmi? Bu seni 4-chi tuyg'uing. Hatto suvni ham ta'mini his qila olding. 5-chisi esa bu ko'rish tuyg'usi. Sen shuni deb hammasidan kechgansan. Tushundingmi? Hammasidan. Menga yoqyapti. Ketdik, sog' ekan. Başım koyup astanenge Kulak tutsam efsanenge Ger eylensem divanenge Mini sever midin ey gül Başım koyup astanenge Kulak tutsam efsanenge Benimce altıncı duyguyen bu. Hoş meyken. Keyrok aytaman. Keyrok? Hop meyli. Rab bo'lsam sen rayhonim quyoshga to'lsam osmonim men majnunga bo'lib jonim meni sevarmiding ey gul rayhon bo'lsam sen bog'bonim quyoshga to'lsam osmonim men layliga bo'lib jonim meni sevarmiding ey gul Quyosh botyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Shoshma. Sen nurni sezasanmi? Ko'zim 2%ga ko'radi. Ya'ni quyoshni payqayman, nurini. Nimaga shuni oldinroq aytmading? Aytganim bilan nima ham o'zgarardi? Bu nima deganing? Nimadir o'zgarishi mumkin-ku? 3 yildan beri hech nima o'zgarmagan. Endi nima o'zgaradi? 3 yil? O'shanda 16 yoshda edim. Bir kuni ukam bilan maktabdan qaytayotib, dadamning mashinalariga ko'zim tushib qoldi. Ular yo'l yuzida bir yosh qiz bilan urushib turgandilar. Keyin bizni ko'rdilar-u. Nimagadir noqulay ahvolga tushib qoldilar. Dadamni hech qachon unday ahvolda ko'rmagandim. Keyin biz mashinaga chiqdik. Dadam o'qizni ammangni jiyani deb tanishtirdi bizga.
Xuddi men bularni bilmaydigan yoshdagidek. Yo'l bo'yi u qiz nimagadir yig'lab ketardi. Shu payt nimagadir mashinamiz tekis yo'lda o'z-o'zidan 2 marta ag'darilib ketdi. Keyin qolgani esimda yo'q. Ko'zim ochib qarasam, atrofimni zulmat egallagan. Keyin bilsam, o'sha hafta halokatda ko'zlarim ko'r bo'lib qolgan. Ukam bilan o'sha qiz esa vafot etgan. Shifokorlarning aytishicha u qiz homilador bo'lgan ekan. Men esa uni keyinroq bildim. Aytingchi, men ukamda nima gunoh edi? Yoki bo'lmasam hali tug'ilmagan norasida go'dakda nima gunoh? Keyin meni dadam mana man degan shifokorlarga ko'rsatdilar. Foydasi bo'lmadi. Shundan keyin dadamdan shu qadar nafratlanib ketdimki, hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Keyin o'zim-o'zimga so'z berdim. Dadamni jazolash uchun ham xonamdan bir qadam ham tashqariga chiqmayman deb. Lekin siz bugun ana shu so'zimni buzishga majbur qildingiz. Quyonchi. Qayoqqa ketding? Go'zal. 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 Go'zal? Ha. Tashqarida quyonchiga ko'zing tushmadimi? Qanaqa quyoncha? Voy, nima quyonni ko'rmaganmisan? Oddiy quloqlari uzun quyoncha? Yo'q, ko'rmadim. Quyonchim yo'qotib qo'ydim. Umid aka? Men go'zalman. Umid akam kelmadilarmi? Yo'q, kelmadi. Ovqatingizmi? Yo'qol! Chiq ket! Ovqating yemaysanmi? Yo'qol, ovqat yemayman. Menga quyon joyimni topib ber. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bilmadim, qanaqadir quyonchasini yo'qotib qo'yibdi. Qanaqa quyoncha? Nima bo'ldi yana? Quyoncha yo'qolib qolibdi.
Keçeden beri topu birlerinde cençel kılı yaptı. Keçi apam toda kuyon çöp giyendi. Benim çüşeni yok açı koygendir. Ben yukarı. Bugün mü geldi mi? Yok kemadı. Meyli bara kalı. Bolam, bolam. Fakat kuyon bolsa kaniydi. Hani yurtçı? Dada, men ko'rdim. Botir aka, to'g'risi qayerdaligini men ham bilmayman. Ishga ham kelmayapti. Qayerda bo'lishi mumkin, qahor? Bilmadim akajon. Ha, uni bir do'sti bor. Hozir shu orqali uni qayerdaligini bilsak bo'ladi. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Bo'la qol. Nimaga keldingiz? Senga dars bergani keldim. O'qishni istamayman, keting. Men sizga keting dedim. Nimaga ketib qoldingiz? Ketmasam bo'lmasdi. Nimaga? Sizni kim xafa qildi? Ayting menga. Hech kim. Unda nega ketib qoldingiz? Esingdami? Men seni oldingi birinchi kelganimda nimadan qo'rqyapsiz deb so'raganding. Men o'shanda senga bog'lanib qolishdan qo'rqqan edim. Buning nimasi yomon? Yo'q. Men ham sizga bog'lanib qoldim. Yo'q, tushunmayapsan. Tushunmayapsan. Men seni yoqtirib qolyapman. Men seni sevaman. Oltinchi tuyg'u. Tushunmadim. Mana shu men sizga aytgan oltinchi tuyg'u bo'ladi. Menda ham sizga nisbatan mana shu tuyg'u bor. Menga turmushga chiq. Nima meni ustimdan kulyapsizmi? Meni ko'zlarim ko'rku. Yo'q. Mana men seni ko'zlaring bo'laman. Men hammasiga tayyorman. Faqat sen yonimda bo'lsang bo'ldi. Faqat menga sen kereksan, boshqa hech narsa kerak emas. Tushun. Iltimos, menga turmushga chiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid nima gap? Tinchlikmi? Siz bilan bir masalada gaplashgani keluvdim. O'tirchi. Men bilan gaplashmoqchimisan? To'satdan yo'qolib qolib. Endi nima haqida gaplashmoqchisan? Men bugun qizingizga dars o'tgani kelmadim. Qizingizni qo'lini so'rab keldim. Men unga uylanmoqchiman. Aqling joydami? A? Uylanmoqchisan? Menga qara. Teng-tengi bilan degan gap. To'xta. O bola. Buni xayolingga ham keltirma. Men sevgiga ishonadigan yoshdan o'tganman.
ertaga bir kun vaqti kelib qizimga ko'rmaysan deb tana qilib qolsang qayerga boraman? Men qizingizni bir umr ko'zi bo'lishga va dunyodagi eng baxtli inson qilishga va'da beraman. Va'da qilasanmi? Labzing halolmi? Ha, labzim halol. Ertaga uydagilaring kelsin. Endi senga javob. Jamshid kuzatib qo'y. Xo'p. Xo'p, bo'ladi. Sen ham bor. Xo'p. Siroj yur. Ketdik. Dadasi, bu nima qilganingiz-a? Esiz yedingizmi? Qayoqdagi yalang oyoq bilan quda bo'lamizmi? Shundan boshqa ilojimiz yo'q. Qizingga shundan boshqa hech kim uylanmaydi. Shoya, o'ylab-o'ylab o'g'lingizni uylantirib qo'ymasak bo'lmaydi deb o'ylab qoldim. Ha? Biz ham shunaqa fikrdamiz. Ana. Menga qaragin. Umidni yaxshi ko'rgan qizi bormi? Ya. O'g'lingizni bilasiz-ku. Bir tuzuqroq qiz bilan bir eplab tanishni ham bilmaydi. He, uni bilasan-u, bolam. Unga qizni o'zingiz toping. Voy. Ana o'zi ham keldi. Kela qo bolam. Kela qo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Hozir san to'ringda gaplashyapsiz. Sen ham shu yerdamiding? Ha. Yaxshimisan? Yaxshi. Kelinglar. Qani keling. Qani? O'taqo, ke. Qizim, labbi. Akalaringga choy olib kel. Xo'p. Qani, o'tiringlar. Qani, o'tir. O'tir. Iloh omin, tinchlik xotirjamlikni bersin. Hammamizni ishimizni rivojiga bersin. Alloh akbar. Oyi, yaxshi o'tiribsiz. Xudoga shukr, rahmat. Sen yaxshi. Qalaysan? Yaxshi. Hozir sen haqingda gaplashib o'tiruvdik, a? Ha? Qayerlarda yuribsan? Ishda yuribman. Hayr talab seni qidirib Botir Sobirovich qo'ng'iroq qilgandi. Mayli, xullas. Hozir onam bilan seni uylantirish masalasini gaplashib o'tirgandik. O'ylab-o'ylab senga shaxlon olib bersakmikin deb o'tiribmiz, oyi. Voy, juda ham yaxshi qiz. Kelin bo'lishga arziydigan qiz o'g'lim. Ha. Uylanish bo'lsa uylanaveraman, oyi. Mana bu boshqa gap. Faqat siz aytgan shaxloq emas. Voy, sevgan qizing bormi? Bor. Oyi, faqat bir shartim bor. Qizni kim bo'lishidan qat'iy nazar, nega aynan shu qizga deb so'ramaysiz? Umid, sen aralashma. Bu meni hayotim. Kimga uylanishni o'zim hal qilaman. Esing yeb qo'yganmisan? Men senga aralashma dedim. Ey, hech bo'lmasa ayamni o'ylagin. Nima haqda gaplashyapsizlar? Menga ham tushuntiringlar. Aya, bu niz esini yeb qo'yibdi. Rustam. Nima Rustam? Men seni o'ylayapman. Ayamni o'ylayapman. Bola, menga ham tushuntirsanglar-chi. Kim u qiz? Qanaqa? Bir aybi bormi? Yo fe'li yomonmi? Aya. Rustam, o'chir ovozingni. O'zing o'chir ovozingni. Aya. U qizni ko'zi ko'r. Nima qildi ko'zi ko'rmasa? Men uni ko'zi bo'laman. O'zim unga qarayman. Sen hozir shunday deyapsan. Bir yil u qizni yetaklab yurgin, keyin ko'raman nima deyishingni. Rustam, aralashma, iltimos sendan. Men seni do'stingman. Mana shu yerda o'tirganlarning har biri seni hayotingga javobgar, tushunyapsanmi? Men roziman. Aya? Ha, roziman. O'g'lim,
Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Faqat sen hammasini yaxshilab o'ylab ko'r. Aya, Umid. Yaxshilab o'ylab ko'rgin, do'stim. Qarorim qat'iy. Sekin sekin, shoshmasdan. Oyi, qayerdasizlar? Oyi, qayerdasizlar? Kim bor? Dada, qayerdasizlar? Ha, qizim, nima gap, tinchlikmi? Doktor aytdi, meni ko'zlarim ko'rar ekan. Operatsiya qilishar ekan. Yo'q, ey. Men bunaqa operatsiyalarni ko'pini o'tkazganman. Operatsiyamni 90% muvaffaqiyat bilan o'tishiga ishonaman. Menga qara uka. Labey. Bilasanmi bu kishi kim? Botir Sobirovich bo'ladi. Agar qiziga biror narsa bo'lsa, boshing bilan javob berasan. Tushundingmi? Menga qara uka. Qizimni ko'zini davolay olasanmi? Men Umidga ham aytdim. Sizlarga ham aytaman. Hammasi avvalo Xudodan. Men ham sizlarga o'xshagan odamman. Yo'q. Yo'q. Sen odam emassan. Sen doktorsan. Doktorsan. Tushundingmi? Sen mana shu qo'llaring bilan mo'jiza yaratishing kerak. Tushunyapsanmi, mo'jiza? Men harakat qilaman. Uka. Senga ishonaman. Harakat qil. Qizingni unashtirib qo'yibsan. Bir og'iz do'stim deb xabar ham bermabsan-da. Yana qayoqdagi domlaga. Nima? Aytsam sen kelin qilarmiding? Albatta kelin qilaman-da. Nima? Sendek do'stimning qizini men kelin qila olmaymanmi? Necha yillik qadrdonimsan. Hali ham bo'lsa kech emas. Sovchilarni qaytar. Ana sutagni o'g'limga aytamanchi, haymanga qara. Ketiga tepib qayta boradi. Men faqatchi o'zimni emas, tani ham o'ylayapman, og'ayni. Qudrat. Axir non sindirilgan. Abba. Nima qipti non sindirilgan bo'lsa? Ha? Nima qipti? Ana, kelin ham to'g'ri gapiryaptilar. Og'ayni. Menga qara, o'rtoq. Qayerdagi udum-pudumlarni gapirma. Chimildiqqa kirmagan bo'lsa bo'ldi-de. Ha? Mana men. Xotinimni-chi, og'aynimni chimildig'ini tagidan tortib chiqib uylanganman. Dadasi. Qudrat aka to'g'ri gapiryaptilar. Ertaga qizimizni davolatganimizdan keyin ustimizda hamma kuladi. Botir Sobirovich kim bilan quda bo'pti deb. Og'ayni, ko'zingni kattaroq olsang-chi. Men seni necha yillik qadrdoniman. Ha? Qizingni bilasan. Bo'lib o'tgan ishlarga seni ayblab, shu paytgacha sendan nafratlanib yuribdi. Agar o'sha o'qituvchiga uzatsang,
Hamma kuladi, kuladi. Kim o'qituvchi? A, kim? Puli yo'q odam. Ertaga qiynalib, yo'qchilikdan burnini og'isib qayt keladi. Nima? Men bilan quda bo'lmoqchi emasmisan? A? Oldin operatsiya yaxshi o'tvasin. Keyin ko'ramiz. Dadasi, temirni qizig'ida bosish kerak. Nimaga tushunmaysiz? Keyin ana u balo yana yopishib olishi mumkin. Mana o'g'lim meni. Yaqiga. Yaqiga o'g'lim. Menga qara. Dada, qo'ysangchi, bo'ldi qiling. Yo'q, degan to'y. Ol, keyin gaplashamiz. To'g'rimi? Dada. Ayni, shunday yigitga. Qara, to'r muchasi sog' bo'lsa. Menga qara. Bir narsani tushun. Shunday ko'rkam yigitga. Shunday yigitga qizingni bermasang, o'sha so'takka bermoqchimisan? Gapiring, kelnoyi. Ha, quda bo'lsak, sizdek inson bilan quda bo'lamiz-da. Rahmat, otangizga rahmat. Buni qarang, ko'zi ko'r buni. Og'aylijon, agar rozi bo'lsang, men qarab turmayman. Men hammasini o'zim qilaman. Fotihasimi, boshqasimi? Qotdir restoranlarda o'zim to'yqa beraman. Mana shu yigitga ber. Qizingni ber, og'ayni. Mana shu bitta yagona o'g'limga. Qani, gapir. Yaxshi. Ha. Agar qizimni baxtli qila olaman desang, men hoziroq senga javobini beraman. Ha. Ey! Baxtli qilaman degin. Gapir. Men qizingizni boshini ko'tarib yuraman. Ha, gap yo'q. Baxtli qilaman, dada. Baxtli qilaman. Yur. Ey, quda. Do'stimsan. Quda bo'lding endi. Gapir. Men dadajon. Baxtli qil. Baxtli qilaman. Boshimni ko'tarib yuraman. Baxtli qilaman. Do'stim. Bilardim. Qani ko'rasiz? Mendan boshqa, meni o'g'limdan boshqa hech kimga qizingni bermasligingni bilardim. Yashang, o'g'lim. Rahmat. Men roziman. Ay! O'g'lim, dada. Gap yo'q. Quda. Qani endi quda bo'ldik. Kelin, hammaga e'lon qiling. Qani omin. Alloh ikkalasini baxtli qilsin. Qizimizga shifo bersin, omin. Alloh. Kelin, qani endi quda bo'ldik. Qani, to'y bu yoqda, to'y. Assalomu alaykum, Jamshid aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Men ichkariga mashinaga o'taylik, gap bor. Nimaga? Motor aka ham hozir chiqqanlar. Tinchlikmi o'zi? Menga qara, Umid. Sen ishingni a'lo darajada bajarding. Endi borib maktabda darsingni beraver. Orzu havaslar, baland parvoz gaplar, yana nima edi? O'ldim, kuydimlar. Bular hammasi o'tkinchi gaplar. Sen o'qituvchiligingni qil. Men o'zimni ishimni qilay. Bir-birimizga xalal bermaylik. Ko'rpamizga qarab oyoq uzataylik, uka. Bilasan, Umid, qizim seni tenging emas. Shuning uchun ham uka, ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. O'zing tushunadigan bolasan-ku. Sen iqtidorli, kelajagi bor bolasan. Tushundingmi? Endi bor. Ishingni davom ettiraver.
elga sharmanda bo'lishdan oldin Mahmud akani qiziga og'iz solaylik. Yoshligidan senga ko'ngli borligini sezaman. Meni odamlarning gapi bilan umuman ishim yo'q. Men senga nima degandim? Sen umuman jim o'tir. Ey, shoshma. Qayoqqa ketyapsan? To'xta. To'xta, shoshma. Voy, menga qaragin. Shoshma, o'g'lim, shoshmagin. To'xta, Umid. O'tasan-chi? O'zi shu ishinga boshidanoq men qarshi edim. Gapimga umuman quloq solmading. Shahzoda baribir meniki bo'ladi. Menga qara, Umid. Haliyam bo'lsa kech emas. Qaysarlik qilma, aqlingni yig'. Meni hayotim. Tushundingmi? Men uni sevaman. Men Shahzodani hayotga qaytarish uchun bor kuchim bilan harakat qildim. Endi osonlikcha berib qo'ymayman, tushundingmi? Berib qo'ymayman. Axir Umid. Umid dedim. Jamshid aka. İçkəri kirishimə ruxsat verin. Shahzoda bilan gaplashib olishim kerak. Iltimos. Buni iloji yo'q. Mendan xafa bo'lma. Bu yerdan ket. Aks holda oqibati yaxshi bo'lmaydi. Shahzodani ko'rmagunimcha. Hech qayerga ketmayman. Bu yerdan ket dedim. Bo'ldi, o'zingni bos. Biz ketyapmiz. Jamshid aka, iltimos, kirishga ruxsat bering. O'zingni bos. Jamshid aka. Buni iloji yo'q dedim senga. Uzun. Yur, yur. Orta yur. Ayı. Ha? Cüdayım, hayacanlarım git yapman. Bitti sinemaz. Hamamız hayacandamız. Ha. Ayı. Keçeden beri Umid akam kim yaptı ya? Go'zal bir qo'ng'iroq qilib ko'rasanmi? Qo'ng'iroq qildim. Negadir javob bermayaptilar. Menimcha u kasalxonaga keladi. Men buni kiyib ol. Hamma narsani oldingmi? Ha, oldim. Qani unda ketdik. Yur. Yuringlar. Yur. Oyi, ha? Umid akam keladilarmi? Qani kel qizim, o'tir. O'tir. Qizim, senga bir narsani aytishim kerak. Umid endi boshqa yoningga kelmaydi. Nega oyi? Tushuntirib ro'y gapiring. Bola. Umid. Umid seni tashlab ketdi. Nega tashlab ketadi? Aybim nima? Sen aybing yo'q, qizim. U seni sevmas ekan. Umid bizni boyligimizga uchib senga uylanmoqchi bo'lgan ekan. Sen bilan yurgan vaqtlarda unga katta miqdorda pul kerak bo'lgan ekan. Shu sababli seni boshingni aylantirib yurgan. Kecha dadangdan shu pulni oldi-yu, qorasini ko'rsatmadi. Ha, bo'lmasa shu paytgacha kelardi-da, qizim. Yo'q. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas, oyi. Bunaqa hech qilmaydi. Hech qachon. Bu qanaqadir anglashilmovchilik bo'lsa kerak. Men bilaman, Umid aka bunaqa ish qilmaydi. Qizim, Umaraz dadangga ko'r qizga uylanamanmi? Ertaga farzandlarim ham ko'r bo'lib qolsa nima bo'ladi debdi. Yo'q. Ishonmayman, oyi. Eshityapsizmi, ishonmayman, Umid aka bunaqa ish qilmaydi. Bu yolg'on bo'lsa kerak. Qizaloqim. Kim o'ylabdi deysan? Farishta deb o'ylagan insonimiz aslida qora ilon ekan.
Kızım. O'zingni qo'lga ol. Xo'pmi? Men hozir kelaman. Qarab turing. Mana, suv ich. Umid akam, siz menga ko'zimni ochilishini keragi yo'q. Shahzoda, sen o'zingni qo'lga olishing kerak. Bu kunni Botir aka qanchalar kutganini, oying qanchalar kutganini yaxshi bilasan. Ahvoling yaxshimi qizim? Ko'z yoshinglar. Ha? Tuzimisan? Yaxshiman oyi. Yaxshimisan? Yaxshiman. Ko'zim ochilishini intizorlik bilan kutyapman. Men umidga hech kimdan kam emasligimni ko'rsatib qo'ymoqchiman. Qizalog'im. Mana bu boshqa gap. Jamshid. Labbay. Yo'qot. Xo'p bo'ladi. Orqangga qayt. Umid ukam, kirmay qo'ya qol. Jamshid aka. Qo'y yubor meni. Jamshid. Menga qara. Senga necha marta aytdim qizimni unut deb. Seni xizmat vazifang tugadi. Mana bu xizmat haqqing. Endi qizimni esdan chiqar. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom. Adajon, yaxshimisan? Men qara. Ha? Qizimni hozir operatsiyaga olib kirishadi. Ha? Shuning uchun o'zing oldida turishing kerak. Xo'p bo'ladi adajon. Xo'p bo'ladi. O'zim qarab turaman. Yo'qot. Qani yur. Jamshid aka. O'zingiz tushungan odamsiz-ku. Iltimos. Ichkariga kirishimga ruxsat bering. Buni ilojisi yo'q. Senga maslahatim yaxshisi, shahzodani esingdan chiqar. Umid. Olov bilan o'ynashyapsan. Jamshid aka, axir biz bir-birimizni sevamiz. El-yurtga to'y beramiz deb xabar berganmiz. Men aybim nima, Jamshid aka? Nima men aybim? Mendan xafa bo'lma. Jamshid aka, men buyruqni bajaryapman. Qani, yur. Yur, yur, yur. Bemorimiz ahvoli yaxshi. Ko'zimizni do'kansekin olamiz. Ana. Ana endi sekin, shoshmasdan ko'zimizni ochamiz. Sekin. Ha. Qizim. Qizim. Men dadangman. Ko'ryapsanmi meni? A, qizim. Meni ko'ryapsanmi? A? Dada. A? Men sizni ko'rmayapman. Qayerdasiz? Nima? Nega unaqa deyapsan? Oyi, shu yerdaman. Qizim.
Men ko'rmayapman. Bu nima deganing? Qanaqasiga? Qizing ko'radi degan eding-ku, nega ko'rmayapti? Gapir, nega? Nega? O'zing bas. Bo'lishi mumkin emas. Men tekshirib ko'rishim kerak. Yaqinlashma. Qani bir tekshirib ko'ring. Bu yoqqa o't, qoch. Hammasi yaxshi bo'ladi degandingiz-ku. Dada uyga ketib kelyapti. Menga qara. Qip-qizil. Lutti boz ekansan-ku. Operatsiyada hammasi joyida edi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Qayerda xato qildim? Axir ko'rish kerak edi-ku. Mayli og'ayna. Mayli. Yuroqlar. Yaqiga. To'xta. Men senga bu yerga kelmagin demaganmidim? Botir aka, iltimos. Shahzoda bilan oxirgi marta gaplashib olay. O, menga qara. Sen aralashma. Bas, aralashma. Menga qara. Shundoq ham dardim o'zimga yetarli. Seni gapingga kirib, qizimni shu yerga olib keldim. Uni qalbiga ne umidlar joylab, endi yer bilan yakson qildim. Uni ko'zi ko'rmadi. Eshityapsanmi? Ko'zi ko'rmayapti. Bu nima deganingiz, axir vrachlar? Ha, o'sha malakali vraching. Aslida hammasiga seni o'zing aybdorsan, o'zing. Sen qizimni o'qitaman deb uni boshini aylantirding. Ko'zini davolatamiz deb hammasini barbod qilding. Aksincha. Buni hammasiga o'zingiz aybdorsiz. Nega aybni o'zingizdan qidirib ko'rmaysiz, ha? To'g'ri, men sizga to'g'ri kelmayman. Tengingizdan bo'la olmayman. Lekin lafzim halol edi. Men uni baxtli qila olardim. Baxtli qila olardim. Ket. Ket bu yerdan. Deyapmanmi? Qurol yo'lni qilib, to'yni bekor qilamiz. Endi nima qilamiz, dada? Qayerdan bilaman uni ko'z ochilmasligini? Buni uyiga borishdan oldin o'ylash kerak edi. Men temirni qizig'ida bosmoqchi edim. Temirni qizig'ida bosib kuydirib qo'ydingiz, dada? Temirni qizig'ida bosdik, de. Hali endi og'ayna. Yo'qol ko'zimdan. Iflos. Maras. Nima deyapsan? Senlarga qizim tugul, itimni ham ravo ko'rmayman. Yo'qol. Og'ayna. Essarlarni. Qizni boshida bossin. Thank you.
Menimcha xotinim ham Umid ham to'g'ri gapirdi. Hammasiga men aybdorman. Gapir. Jamshid endi nima qilay? Qudratni qilgan ishini ko'rding. Lafzida turmadi. Lekin menchi lafzimda turdimmi? Umidga nisbatan lafzlik qildim. Demak men ham o'shani biriman-da, to'g'rimi? Ha, to'g'ri deya olmaysan-da. Gapira olmaysan. Lekin u gapiradi. Borini gapira oladi. Yuzimga gapiradi. Achiq bo'lsa ham gapiradi. Qani endi hozir? Yonimda bo'lganda hammasi boshqacha bo'lardi. Diqqatingni jamla. Butun tanangdagi barcha hissiyotlar mana shu barmoqlaring uchiga ko'chsin. Qani, o'qishni boshla. Nihoyat qizning ko'zlaridan do'konni yechib olishdi. Va qiz ko'zlarini ochdi. Uning atrofini butun qonu qarindoshlar o'rab olishgan edi. Hamma hayrat ichida Tangridan mo'jiza kutmoqda edi. Mo'jiza esa yuz bermadi. Ustoz, qizning ko'zlari endi ko'rmaydimi? Bilmadim. Men ham bu hikoyani eshitmagan ekanman. Qani o'qchi? Bo'ldi, ustoz, tugadi. Boshqa hikoya o'qiymi? A, ustoz. Botir aka, menimcha gaplashib olganingiz ma'qul. Assalomu alaykum, Botir aka. Meni vijdon azobida qiynalib o'lsin deb keldingmi? Yo ustimdan kulganimi? Qizingizni qo'lini so'rab keldim. Tag'ini? Botir aka, tushuning. Men usiz yasholmayman. Meni kim deb o'ylayapsan? Nomussiz, g'ururi yo'q odamga o'xshaymanmi? Ertaga seni yuzingga qaraq qilib qarayman. Men bu haqda o'ylayotganim yo'q. Men nomard emasman. Xo'p. Xo'p. Jamshid. Kenang bilan qizimni chaqir. Bor. Xo'p. Qizim. Men so'qir otangni kechir. Aslida seni ko'zing emas. Bizni ko'zimiz ko'r ekan. Hammasini sendan yashirib, seni ham Umidni ham qiynab qo'ydik. Obro'i e'tibor ko'zimizni ko'r qilib qo'ydi. Agar kechir olsang, kechir bizni. Kechir. Men sizdan xafa emasman.
qizalog'im. Qayerda bo'lsang ham, kim bilan bo'lsang ham baxtli bo'lgin. Biz uchun eng muhimi shu. Xursand bo'lsan. Baxtli bo'lasan. Baxtli bo'linglar. Voy! Qoyonjon! Qayerlarda yuruding? Men seni rosa qidirdim. Voy, ko'rarkan. Shahzoda. Shahzoda. Bu yerda nimalar bo'layotganini bilishni xohlasang, bularning hammasini o'z ko'zing bilan ko'rishing kerak. Shahzoda? Seni ko'zing ko'radimi? Qizim. Tabriklayman o'rta. Qizimning ko'zi ko'rar ekan. Qizimning ko'zi ochildi odamlar. Ey Xudo. Xudoyim. Xudoyim o'zingga shukr, Allohim. Tangrim ming qatla shukr. Baxtli bo'ling qizim. Ani lahomi. İlahım, bahtli, saadetli bulursun. Bahtli buluyorlar, Allah'a ekber. Kalemi niye malda değil mi? Hamilen sınav kurgum geldi. Hoş, kareyi bopladın mı? He, bopladım. Başım koyup astanenge, kulak tutsam afsanenge, ger eğlensem divanenge, mini sever midin ey gül? Başım koyup astanenge, kulak tutsam afsanenge, ger eğlensem divanenge, mini sever midin ey gül? Bo'lsam sen rayhonim, quyoshga to'lsam osmonim, men majnunga bo'lib jonim, meni sevarmiding ey gul? Rayhon bo'lsam sen bog'bonim, quyoshga to'lsam osmonim, men layliga